Bence de. Selamünaleyküm. Şükür, rahmet, yaxşı, özünüz yaxşı mı? Xorazmlı lekin til dem ko'p biladi. Xorazmni o'zini tilini biladi, turkmen tilini biladi. Abadi tilni biladi. Ne? O'zini zarur gaplari bo'lsa shart xorazmcha gapiradi bu yerdagi tushunmay turaveradi. Vaqtda Keyin ko'rmadim. yana abadi tilda gapirib ketaveradi. Да нет, он правильно говорит. Вот я тоже знаю русчана, украинский блюман, турецкий, английский блюман только. Неудобно. Энди нема, нема да отрыгаем учен. Көледе. И румал ураганым учен сразу принес кто-то гелеге ухшап колдым. G'alati salom odamlar tobi odamga o'xshab normal yuradigan kiyimlarim bor-da ya, вот futbolkada там лямкада yuraman, вот short kiyib yuraman. Shunda bilin normalni gap yozmaysanlar, сразу jalabga chiqarib qo'yasanlar deb, вот odamga o'xshab normal kiyinib o'tirsang haligi bozordan nima sotadiganlarga chiqarasizlar. Qanaqasizlar o'zi? Senin bitti gapda. Eğer negatifler gapı xaridigan bo'lsangiz, bu yerga kirganingiz yaxshi emas. Sen Bu Xorazm'dan negatifler çi zor bu siz ham gapiradi. Yomon bu siz ham gapiradi. Liboy narsa bu siz ham gapiradi. hijobda Bu o'tirsam gapiga xaridigan vot bo'lsangiz. menna vot to'g'rida vot hijobda o'tirganlarni ham efirga kirib ko'rdim nima gaplarni yozishyapti.